Bugun kechasi 3 yoshli qizim tegini ho'llab qo'yibdi. 3 yoshli qizimga faqat kechasiga taqardim. Bugun taqmaganim sababi baby stil tagiklari qolmagandi. Men faqatgina baby stil tagiklariga ishonaman, chunki chetlardan chiqib ketmaydi, namlikni ushlaydi. Sizlar ham kechasiga farzandingizga tagliklar taqasizmi? Har doim shu salfetkam kelganda meni ishdan hech kim to'xtata olmaydi. Oynalarimni qaranglar, top-toza bo'ldi. Baby stil tagliklarni zakaz qilganimda обязательно salfetkalarni ham zakaz qilaman. Salfetkani nimasi yoqadi? Changlatda olsangiz bo'lmaydimi deyotganlar. Changlatda baribir dog' bo'lib qoladi. 10 marta yuvsangiz ham baribir dog' bo'lib qoladi. Bu salfetkada esa hamma yoq chinni-chiroq bo'lib, umuman infeksiya degan narsani o'zi qolmaydi. Chirklarni ham bemalol tozalaydi. Meni uyim ko'chani yuzi bo'lgani uchun har 2 soatda chang bo'ladi. Baby stil tagliklari va salfetkalarni qayerdan olamiz deyotganlar, Uzun marketda bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarga savol: necha yoshda farzandingiz pampersdan chiqazgansiz? Kommentariyada kutib qolaman.